Більше я не знала, коли вже прийшла, коли то знаю, у маску. Biz buni hech ham kutmagandik. To'satdan yuzgan qoptaqan odamlar paydo bo'ldi. Ular tunda hujum qilib, odamlarimizni pichoqlay boshladilar. Ibolya Ukrainadagi lo'lilar jamlog'iga uyushtirilgan qonli hujumdan omon qolgan. Uning turmush o'rtog'i David o'sha tunda halok bo'lgan. David bosh va ko'krak qismiga pichoq bilan berilgan zarbalardan vafot etdi. Keskin o'ngchilar guruhi hujumni amalga oshirishda ayblanib, sud qilinmoqda. O'tgan 3 oy ichida Ukrainadagi bir lo'lilar jamlog'i 5 marta hujumga yo'l o'tgan. Ukrainada 400 ming lo'li istiqomat qilishi aytiladi. Ular yashash sharoiti tufayli hujum ta'qirlarga yuzlashadi. Ta'lim olish imkoniyatini qo'lga kirita olmaydilar. Ukrainada yashovchi lo'li bolalarning 15%dan kamrog'igina maktabni tamomlaydi. 8 yoshli Rinat maktabdagi ta'limini davom ettirish haqida orzu qiladi. Politsiyachi bo'lishni istayman. Bolalar kitoblarimni yirtib, parchalab tashlashdi. Inson huquqlari faollari hukumatni bunday ta'qirlarga qarshi faol chora ko'rmaslikda ayblaydi. Lo'lilar ochiq layin kamsitiladi. Ularni cho'milish havzalariga qo'ymaydilar. Kafe va restoranlarga kiritmaydilar. Roma bolalarini oddiy bolalar o'qiydigan maktablarga qabul qilmaydilar. Roma odamlari masalasiga rasman aloqador mansabdor hukumat ularning huquqini ta'minlash yo'lida ko'p ishga qo'l urishi zarurligini tan oladi. Ukraina politsiyasi lo'lilarga nisbatan amalga oshirilgan hujumlarni tekshirishda yanada dadilroq bo'lishi lozim degan fikrga qo'shilaman. Renatning onasi Indira kabi ko'plab lo'lilar hukumat qo'llovisiz kun kechira olmasliklarini yaxshi anglaydilar. Oldin bir narsani orzu qilardim, ammo u amalga oshmadi. Mening farzandlarim ham yaxshi kelajak haqida orzu qiladi. Ularning orzusi ro'yobga chiqsin, ish qilib.